Chiqib tashlayapti unda. Hurmatli obunachilar, sho'rpa zo'ridan ustalar bobidan aksiya qiling degan akalarga uch xil sho'rpa ko'rsataman. Uchalasini ham sifati zo'r и garantiyasi bor. 6 oy garantiyasi bor. Sifati zo'rligi uchun 6 oy garantiya beramiz. Eslatib o'taman, полностью hammasi бесщёточный motor bo'ladi. Mana bu chamadonlarga bor, e'tibor beradigan joyi bemalol саморез, сверло, насадка, hamma narsani mana shuni ustiga joylab qo'yib, bemalol olib yurish mumkin. Hammasini keyslari bor. Вообще ajabsanda bo'lyapti bor. Keysni o'ziga bitta laykni mixlab ketaverasizlar boshidan. Bo'lmasa bitta-bitta ochib ko'rsataman, ko'rib turibsizlar. Xo'p, Bosch, Makita, Deva bor sho'rpo'yerlar haqiqatdan ham 500 ming so'm atrofida sotilgan sho'rpo'yerlarimiz paytida 500 ming atrofida sotilgan. 6 oy garantiyasi bor. Narxini bori suv tekin qilib yubordik. Bundan oldingi qo'yilgan aksiyalarimiz 280 ming so'mdan qo'yilgan sho'rpo'yerlarimiz tugadi. Endi mana bularga borib siz obunachilarga aksiyani yomonni qilib qo'ydik. Narxini boru 350, 300 ham emas, 250 ming so'mdan tanlab olaverasizlar. Dewalt, Makita, Bosch tanlab olish 250 ming so'mdan. Bitta tanishtirib o'taman. Komplektda ikkita yuqori quvvatli batareyka chiqadi. Batareykalarga e'tibor berish kerak. O'ziga o'yib yozilgan, наклейка emas, hech qanaqa наклейка yo'q. Mana bu taraflari ham bor, Leon batareyali o'yib yozilgan batareyka bor, o'ta original ekan. Полностью hammasiga o'yib yozilgan batareykalar. 48 tali batareyka originali. Наклейка emas, o'yib yozilgan o'ziga. Dewaltniki ham xuddi shunday. Bittadan zaryad chiqadi. Endi shurpayorga bor e'tibor berish kerak. O'ta dizayn чётко ishlangan, qo'lga o'rnashadigan. Ertalabdan kechgacha ham shogird bolalarni ham qo'li charchamaydi. Patroni original patron. Patronga e'tibor beramiz. Oddiy patrondan emas, original patrondan. Bekorga 6 oy garantiya berilmaydi. Оборот ham juda ham tez. Keyin ikki xil скорость da ishlaydi. Birinchi скорость и ikkinchi скорость. Patron metall и blok funksiyasi ham bor mana. Original sho'rpo'yerlarda blok funksiya bo'ladi. Keyin mana bu juda to'xtatib qolish ham qiyin qo'lda. 10lik, 15lik shuruplar bemalol tortib beraveradi. Endi Makita varianti ko'rib turibsizlar, shurupayor bor, уже o'zgacha o'zi. Оборот juda ham tez. Ikki xil скорость. Patroni bir xil, hammasini original patrondan qo'yilgan. Uncha ichida ishdan chiqib qolavermaydi patronlari. Mana bu Dewaltiga borib, вообще shaydo bo'ldim o'zim. O'ta chiroyli ishlangan ekan Dewalti. Patronlari original patron, ikki xil скорость. Suv bilan borib полностью yig'lab ko'rishadi hammasi. Motori бесщёточный bo'lgani uchun suvga вообще qo'rqmaydi suvdan. Paqirni ichiga tiqib yuvib yuvib ishlataverasiz. Voy, shurpo'ylar borib 250 ming so'mdan нереальный aksiyani borib shapalog'i bo'ldi, ko'rib turibsizlar. Batareykalar 5 ta kapsulali, ichi bo'sh batareyka emas, 5 ta kapsulali yaxshi batareykalar. Sifati zo'rdan xullas. Dewalt, Makita, Bosch tanlab olish 250 ming so'mdan. Xullas aksiyani boru yomoni bo'lgan bo'lsa shaytiga bitta-bitta laykni bosib kanalga подписка, pastdagi nomerlar aloqa chiqarasizlar. Mana bu shurpo'ylar tugab qolishi. Sonlari chegaralangan, shuning uchun ham tez aloqa chiqarasizlar. Keyin bu videoni boru usta tanishlarga tez jo'natib qo'yamiz. Usta o'rtoqlarimiz ham arzon narxda shurpo'yar olishlari mumkin. Gap isboti bilan bo'lgan yaxshi deganlarda mana ko'rib turibsizlar, Dewalt shurpo'yerimiz bittasini tiqamiz, endi hammasini tiqyapmiz. Ishlash funksiyasi bir xil. Ko'rib turibsizlar mana. Suvga oxirigacha tiqib tashlayapti.